Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin muhyin nüfus, salaten tus'iduna biha fi jami'il halati vel avkati vel mecalisi vel durus, ve ala alihi t-tayyibin t-tahirin, ve sahabatihi l-gurril meyamin, ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, emma ba'd. Allahümme la sahla illa ma ja'altahu sahla, ve ente tec'alul hazana sahlan iza ji'te bi kudratiki ya erhamer rahimin. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yakulul musannifu rahimahullahu ta'ala al-hadithu's-salis. An Abi Abdurrahman, Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma kal. Semi'tu Rasulallah sallallahu aleyhi ve selleme yakul. Buniyel İslamu ala khams. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم. Üçüncü hadis, demek avvalgi ikte hadis, Amirul Mu'minin Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radıyallahu anhu'dan rivayet kılınan idi. Bunu ise o kişinin oğulları Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma'dan rivayet kılınan. Avvalgi ikkita hadisda dinni umumiy shakllari ma'nosida biroz to'xtalib o'tilgan bo'lsa, endi bu 3-chi hadisda dinning arkonlari haqida suhbat ketmoqda. Imom Buxoriy va Muslim ikkovlari rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday demoqdilar. Islom 5 ustunga qurilgan. Allah'tan özge ilah yok ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü elçisi deb guvahlik beriş, namazını barpa kılış, zakatını ada kılış, baytını haç kılış ve Ramazanını rozasını tutuş. Demek bana şu 5 üstün bu dinin en asasi arkanları, üstünleri hesaplanarak. Şunu birincisi iki kısımdan ibaret. Şehadet, bu Allah'a iman keltiriş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le Rasul deb, elçi deb bilish. Allohga iymon keltirish bu dunyoni yaratuvchisi, xoliqi, uni ishlarini tadbir qiluvchi mudabbiri yaratganda ham bekamu ko'z qilib o'ta go'zal shaklda yaratuvchi tasvirlarini, suratlarini go'zal holatda chizib bergan zot sifatida musavvir Bari, badi', al-bari va hokazo kabi sifatlari bilan demak Allohni tanish. Mashoyixlarimiz aytishadiki, kimda kim qalbida Allohga nisbatan qo'rquv uyg'otmoqchi bo'ladigan bo'lsa, Allohning qudratini sanab chiqsin deyishadi. Allohning qudratini zikr qilsin, eslasin. Qandoq qilib? Alloh subhanahu va taolo qanday buyuk zot ekanligini, bu koinot, borliq, uni katta yu kichik narsalarini qanday yaratganligini birma-bir eslab o'tsin. Istasa atrofidan boshlasin, istasa o'zidan boshlasin. Allohning qudratini banda zikr qilsa qalbida Allohga nisbatan qo'rquv paydo bo'ladi. Bu juda muhim narsa. Chunki Allohdan qo'rqmagan inson haqiqiy ma'noda, tom ma'noda qalbida unga nisbatan qo'rquv bo'lmagan kishi Allohning buyruqlariga taslim bo'la olmaydi. Sarkashlik qilib qaysarlik qiladi. Shuning uchun Allohni qudratini, nimalarga qodir ekanligini banda ahyon-ahyonda eslab zikr qilib turishi lozim. Masalan, kecha yerni bir harakatda 3 harakat qilishligi borasida to'xtalib o'tdik. Bir vaqtda 3 xil harakat qiladigan narsani biz bilmaymiz o'zimiz inson qilgan narsani. U faqat bitta harakat qiladi. O'zimiz harakat qilsak bir harakat qilamiz. Tursak ham, o'tirsak ham, yursak ham, yugursak ham u bitta harakat hisoblanadi. Bir vaqtning o'zida. Inson kashf qilib ixtiro qilgan asbob-uskunalar bo'lsin, mashinasi bormi, samolyoti bormi, raketasi bormi, u ham bitta harakat qiladi. Bir vaqtning o'zida.
Bir vaxtın özü de üçte hareketini yatırsan, ikide hareketini hem cemle almaydı. Ama Allah yerini özü de mene şu nesanı cemle koydu. Şimdi mene şu yer küresini özünü aledigen bulsak, kay derecede kette. Ekvatorunu çizgini özü 40.000 kilometr geledi. 40.000 kilometr. Aylana boyunca ekvatorda aylanıp çıksa, 40.000 kilometr masafını basıp oturgan bo'ladi. Yerini aylana şeklindeki uzunluğu mene şu derecede uzun. Bazı tahkikatçıların gapi bo'yicha yerni og'irligini hisoblasa 6 millionni bir necha ming barobar ko'tarilgan, ko'paytirilganda shuncha tonna chiqadi. Juda ham og'ir. Lekin shu bilan birga Alloh yerni koinotda eng katta bir yaratgan mahluqi sifatida yaratmadi, balki undan ham kattalari bor. Kecha quyosh haqida ham biroz to'xtaldik. Mana shu yer bilan quyoshning nisbatini oladigan bo'lsak, yerdan 1 million 300 mingta dona bo'lsa, quyoshning ichiga sig'ib ketar ekan. Quyosh yerdan 1 million 300 ming marotaba katta. Lekin bu ham katta mahluq emas. Quyoshdan 5 milliontasi ham sig'ib ketadigan yulduzlar bor koinotda. Ana unaqa yulduzlarni oldida yer hattoki nuqta bo'lib ham ko'rina olmaydi. O'sha yulduzni quyoshdan 5 milliontasi sig'adigan yulduzni koptodek qilib chizilsa, yerni uning oldiga bitta nuqta qilib ham chizib bo'lmaydi. Unga nisbatan ana shu darajada katta. Endi hozir biz qo'l bilan sanab chiqiladigan darajada 4 ta 5 ta yulduz haqida gapiryapmiz xolos. Va bunaqalar koinotda son-sanoqsiz. 100 milliard desak ham u kam hisoblanadi. Koinotdagi yulduzlarga nisbatan. Allohning qudrati mana shu darajada cheksiz ekanligini inson Allohning yaratgan mahluqotlari borasida tafakkur qilib bunga erishadi. Hozir bizni aqlimizni lol qoldiradigan katta mahluqlar, hajmi katta bo'lgan narsalar haqida suhbatlashyapmiz. Keling uni ziddiga o'tamiz, teskarisiga. Kichik narsalar haqida. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda chivinni zikr qildi. Allah istese çivin bilen zarbul mesel geltiradi dedi. Müşrikler o şepeyette külüşte bu kanday hem ilahi kitab buldu ki arzımız bitti çivinle hem bu uzun kitabı da zikir kılsa deyişti. Doğru bir tomondan nazar solingende çivin insan üçün bir beypisan bulunadigen unga itibar kılınmaydigen arzımız bir mahluk bir canzot. Lekin elektron mikroskoplar payda bulgenden keyin mana shu chivinni mikroskop ostida tekshirilgandan keyin Allohning qudrati nima sababdan uni Qur'onda zikr qilganligini siri oshkor bo'ldi. O'sha chivinni yaxshilab o'rganib chiqqan tahqiqotchilar aytishadiki, chivinni 100 ta ko'zi bor ekan. Uni ko'zi biznikiga o'xshab ko'rmas ekan. Uni ko'zi radar ko'z ekan. Issiqlikka qarab uchar ekan. Tishi bor ekan. Tishi bizni o'sha dirilga parmaga o'xshagan 3 xil tishi bor ekan. Bizda ham xuddi shunaqa beton teshadigan diril alohida, yog'och teshadigani alohida, temir teshadigani alohida. Birinigini ikkinchisiga ishlatib bo'lmaydi. Chivinda ham xuddi shunaqa bor ekan. Inson tanasini yo bir hayvon tanasini teshib to uni tomiridan qonga yetguncha mana shu asboblarini almashtirib teshar ekan. Yana eng muhimi, inson va hayvon qoni kislorod bilan tutashgandan keyin, ya'niki tashqariga havoga chiqqandan keyin tez qotishni boshlaydi. Mana shunga qarshi bunda vositasi bor ekan. Teshgandanga darrov qonni so'rib olmas ekan. Avvalo uni so'rib oladigan naychasi juda ham ingichka ekan, qon sig'mas ekan. Chunki qon unga nisbatan quyuqlik qiladi va halideka qonni suyurtimizda deydi, qon qotishi. Uni o'sha tumshug'iga chiqishi bilan tez qotsa, tamam, chivin o'ladi. Nafas ola olmay qoladi. Hamma yoqda yopishib qoladi, ichlarida yopishib qoladi. Demak, unga ozuqa bo'luvchi narsa unga o'limga aylanadi. Zaharga aylanadi. Ana shuni oldini olish uchun chivin avvalo tomirni teshgandan keyin unga suyuqlik bir moddani jo'natadi. O'zidagi bir moddani. U modda qonni birinchi navbatda suyultirib beradi. O'sha tumchug'idan xartumidan o'tadigan darajada ikkinchida qotib qolmaslik oldini oladi.
Eng oddiy bir narsa mana arzimas deb aytilayotgan chivin haqidagi mulohaza. Kim unga shu ta'limotni berdi? O'sha o'zidagi jihozlari, apparatlarini kim unga berdi? Qayerdan borib o'ziga shu narsa oldi? Oddiy bitta narsa inson tanasiga o'xshatib qo'yib, bitta haykal qo'ying, qo'g'irchoq qo'ying, yoniga bitta tirik insonni qo'ying. Vohida inson ajrata olmay qoladi. Bu haykalmi yo odammikin deb hayron bo'lib turadi. Etpeti qimirlab qolsa, keyin ha odam ekan deydi. Qimirlamasa haykal ekan deb o'ylaydi. Inson xato qiladi, adashadi. Lekin chivin adashmaydi. Nega? Chunki qo'g'irchoqdan, haykaldan issiqlik chiqmaydi. Insondan issiqlik chiqadi. Chivin o'jani uchun qo'g'irchoqqa borib yopishmaydi. Odamga borib yopishadi. Endi odamdan ham hammasiga yopishavermaydi. Ba'zi shunday insonlar bor. Burkalib, o'ralib yotsa ham chivin qayerdandir joy topib uni o'sha teshigidan kirib chaqib ketadi. Ammo ba'zi odamlar bor, ustini ochib yotsa ham chivin unga qiyo boqmaydi. Nega deilsa, ana shu radarini o'zi uni tashxisan qilib berar ekan. Bu insonni qoni sanga muloyim, bunisi sanga muloyim emas. Sanga bu to'g'ri keladi, sanga bu to'g'ri kelmaydi deb tashxisan qilib, laboratoriyasi ham o'zi bilan birga ekan. O'shaning uchun ham chivin bor joyda 2 kishi yotsa, kimnidir chaqmay, kimnidir chaqib qo'yishining sababi mana shunday ekan. Buni qoni to'g'ri keladi, buni qoni to'g'ri kelmaydi deb o'zi ajratib olib turib, qoni to'g'ri keladiganini borib chaqib ketar ekan. Kim unga bu ta'limotni berdi? Qaysi universitetda o'qib shu ma'lumotlarni olib diplomli bo'ldi bu chivin? Yana biz hali gapirmagan qancha narsalar bor. Demak, Alloh subhanahu va taolo bejiz o'sha arzimas, haqir bir jonzot chivinni Qur'onda zikr qilmadi. Unda Alloh taoloning qudrati namoyon bo'ladi. Yana mana shunaqa haqir jonzotlardan Alloh Qur'onda pashshani zikr qildi. Agar u pashsha ulardan biror narsani o'g'irlab ketsa, undan qaytarib hech narsani ola olmaydilar dedi. Tasavvur qiling. Pashsha taomingizga qo'ndida, undan nimanidir iste'mol qildi, olib ketdi. Qana qilib qaytarib olasiz undan o'sha olgan narsasini? Da'ifa talibu val matlub dedi. Talib ham, matlub ham zaifdir. Ojizdir, kuchsizdir dedi. وَمَا قَدَرُ اللّٰهِ حَقَّ قَدْرِهِ Allah'ın haqiqi manada kudretini bilmediler ular deyipti Allah. Demek katta narsa mı, küçük narsa mı buna ahamiyeti yok Allah ne oldu da. O şey kattası kibirgen işini kiçkinesi ham kibire aladı. Allah'ın haliki barhaq zat ekelliğini, kudreti çeksiz ekelliğini namayan kılıp bira aladı. Faqat inson aqlini lol qoldiradigan ulkan jismli narsalar emas. Inson ko'zi ilg'amaydigan, unga pisand qilmaydigan, e'tibor bermaydigan arzimas Allohning makhluqi ham o'sha ulkan jismli makhluqlar qiladigan ishni qilib beradi. Allohning qudratini isbotlab bera oladi. Shuning uchun ham avvalgi zamonlarda yozilgan she'rlardan biri va fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu deyishadi. Har bir narsada Allohga oyat belgi borki, uni yagona ekanligini, bitta ekanligini dalolat qilib turadi deyishadi. Bu banda Allohning qalbida qo'rquvni uyg'otish uchun qilishi lozim bo'lgan ishlardan biri. Ikkinchisi, banda Allohdan qo'rqish bilan birga Allohga nisbatan muhabbat qilmoqi lozim. Allohni sevish kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun banda Alloh taoloning unga bergan ne'matlarini eslashlik kerak. Birma-bir yo'qdan bor qilganligidan boshlab to hozirgi o'sha kungacha Alloh taolo uni qanchalik siylab qo'yganligini, ne'matlarini uning atrofida bekamiko'z bisyor qilib muhayyo qilib qo'yganligini banda birma-bir eslashligi kerak. Va har bir ne'matni qarshisida banda shunga aslida haqli emasligini, o'sha ne'matni olishga mutlaqo haqli emasligini, Alloh undan qarzdor bo'lmaganligini hissini bilish kerak. Bu ne'mat avvalo Allohga nisbatan bandada xijolatchilikni uyg'otadi, muhabbatni uyg'otadi va shukrga yetaklaydi. Allohni bergan ne'matlardan bitta ne'mat. Mana shu koronavirus Italiyada juda ko'pchilik qariyalar, keksalar vafot etishdi, bu hammaga ma'lum. Shulardan bittasi 93 yoshlik bir italyan keksa kishi, u tuzalib chiqibdi.
Koronavirüsten tüzelipti, lekin tüzelgen zahat onu kuvarışmaktı. Nefes alışke kıynelipti o adam. Yaşı keksa bo'lganligi uchun o'pkasi to'g'ridan to'g'ri nafas ololmaganligi sababli unga sun'iy nafas oldirish uskunasini asbobini ulab qo'yishgan. Demak u sun'iy holatda nafas olishni boshladi. Va unga qaragan o'sha doktorlar kelib, bu insa endi puli xizmatligi endi buni. Xizmati pullik. Davolanganingiz mayling-ku, bunisiga pul to'laysiz deyishdi. Shunda u yig'lab yuboribdi. Puli ham o'zi normalni qimmat ekan. Doktorlar uni o'sha qimmatligidan puli chaqqanidan yig'layotdi shekilli deb yupatishib o'ziga keltirib gapirtirishsa men uni narxidan qiynalib yig'layotganim yo'q debdi. Bu narxini men to'la olaman debdi. Boshqa narsadan yig'layapman deb sababini aytganda doktorlarni o'zi keyin yig'lab yuboribdi. Bu sababiki 93 yildan beri men Allohni tekindan tekinga berib qo'ygan havozidan nafas olyapman. Mendan hech kim bunga pul olmagan edi. Sizlar menga bir kun mana shunda nafas olishimga 5000 euro so'rayapsizlar. Men Xudodan qancha qarzman unda deb. Bir kuniga 5000 euro ekan u asbob uskunani ishlatib qo'yish. Ammo bizchi xayolimizga ham kelmaydigan Allohning bitta ne'mati nafas olish, nafas chiqarish ne'mati. Qolgan narsalarni qo'yaveraylik. Mana shunga o'xshab birma-bir banda agar zikr qilib eslab o'tsa, men aslida haqdormidim mana shu havodan nafas olishga. Allohni qanchalik qarzdor qilib qo'ydimki, Alloh menga shu kislorodni beryapti, men shundan bemalol nafas olyapman. Hech qanchalik qarzdor joyi yo'q. Hech qanchalik meni haqqim yo'q hattoki bu kislorodan nafas olishga. Alloh bizga beminnat berib qo'yibdi bu narsani. Ammo bizdan talab qilingan narsa eng oddiysi, shukr talab qilinyapti. Mana shu ikki muhim narsa banda uchun juda ham muhim hisoblanadi. Banda Allohni qalbida, Allohni o'z qalbida qo'rquvini uyg'otmas ekan va unga nisbatan muhabbatini uyg'ota olmas ekan, u mukammal iymonga erisha olmaydi. Chunki iymon bir ma'noda tasdiqlash bo'lsa, islom esa bo'ysunish, taslim bo'lishdir. Nimaga? Allohning va rasulining buyruqlariga. Mu'min banda, musulmon banda Alloh va rasulidan kelgan buyruqlarni o'ylab ko'rish haqida unda hech qanaqa huquq yo'q. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo Ahzob surasida bizga marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allohi va rasulihi an yaqulu sami'na va ata'na." Va ulaika humul muflihun. Dar haqiqat mu'minlarning Alloh va rasuli tomon chorlangan paytlarida eshitdik va itoat qildik deyishlari demoqlari lozimdir dedi. Ana o'chalargina najot topuvchilardir dedi Alloh. Alloh va rasulining buyruqlari kelganda so'zsiz unga itoat qilinadi, bo'ysuniladi. Nimaga unaqa ekan? Men bir o'ylab ko'rarman. Menga yoqsa qilarman deydigan tushuncha musulmonlardan yiroq bo'lishligi kerak. Iymon va islomning shartlaridan biri mana shu narsa. Buning uchun mu'min bandada haligi ikkita holat bo'lishi kerak. Allohdan bo'lgan qo'rquv va unga bo'lgan muhabbati bo'lishi kerak. Bu iymonning birinchi qismi, birinchi tarafi, ikkinchi tarafi payg'ambar alayhisolamga bog'liq bo'lgan holat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Allohning rasuli elchisi deb bilish. Mashoyihlar bil ittifoq aytishadi. Kimda kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga muhabbat qilmay ergashar ekan, uni iymoni mukammal emas deyishadi. Alloh taolo bizaga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashlikni buyuradi. Man ato'ar rasul faqad ato'alloh. Kim rasulga itoat qilsa, u batahqiq Allohga itoat qilibdi. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni. Yuhibbukumullohu va yaghfir lakum dhunubakum. Ayting ularga, agar Allohni sevsangiz, menga ergashing. Shunda Alloh sizlarni sevadir va gunohlaringizni mag'firat qiladir, deb ayting, deyapti Alloh. Ma atakumur rasul fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu. Rasul sizlarga nimaniki keltirsa, bas uni ushlang, tuting uni. Va nimadanki qaytarsa, bas qayting undan, deyapti Alloh. Shu kabi ko'plab oyat va hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashishlik buyurilgan. Lekin bu quruq ergashishlikni o'zi bo'lmasligi lozim. U ergashishlikka muhabbat aralashmog'i lozim. Ergashishni asosiy, uni yetaklovchisi muhabbat bo'lmog'i lozim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat mu'min musulmonni
u zot alayhissalotu vassalomning yo'llaridan ergashtiruvchi, demak, bosh bo'lishligi kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanish kerak. Kishi modomiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanimas ekan, u zot alayhissalotu vassalomga muhabbat qila olmaydi. Tabiiyki, muhabbat qila olmagandan keyin u zot alayhissalotu vassalomga to'liq ergasha olmaydi va natijada iymoni mukammal bo'la olmaydi. U zot alayhissalotu vassalomni fe'llari, xulq-atvorlari, sifatlari bilan tanishlikka harakat qilish kerak. Zotan har bir mu'minga, har bir kishiga qabrga tushishi bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning suratlari ko'rsatilar ekan. Faqat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'qib, u kishini fe'l, xulq-atvorlari, sifatlarini o'rganib, yaxshi tanib, u zotga ergashgan kishigina darro aytar ekan. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdir. Bo'lmasam tanimayman, bilmayman der ekan. Alloh o'zi bundan asrasin. Har bir kishiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam suratlari ko'rsatilar ekan. Sahih hadislarda Buxoriy va Muslim yana boshqa hadislarda xuddi shu narsa ma'lumotlar bor. Fosiq yoki munofiq deb kelinadi. Odamlar bir narsa derdi, men ham o'shani aytganman deb qo'yar ekan. Undan bu javob qabul bo'lmas ekan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo o'ziga bo'lgan iymon bilan birga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan iymonni shart qildi. Faqat la ilaha illallohni o'zini qabul qilmayman dedi. Albatta ortada Muhammadur Rasululloh bo'lishi shart dedi. Ana shundagina u iymon qabul bo'lar ekan. Sharh surasida Alloh nima deydi? Va rafa'na laka zikrak deydi. Seni zikringni biz ko'tardik deydi Alloh. Qay darajada? Mana shu darajada. Qayerda la ilaha illalloh yozilsa, ketidan Muhammadur Rasululloh yoziladi. Bir kunda 5 vaqt dunyo bo'yicha azonda ashhadu an la ilaha illalloh deyilgandan keyin ashhadu anna Muhammadur Rasululloh deyiladi. Imom Malik rahimahulloh aytadilar. O'zlarini zamonlaridagi bir xalifaga payg'ambar alayhissalotu vasallam haqlarida so'ragan paytda qabrlariga qarab duo qilaymi yo qiblaga qarab duo qilaymi degan. Chunki o'sha joyda turgan odam ikkisiga biriga yuzlansa ikkinchisiga teskari bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qabrlariga yuzlansa qiblaga teskari bo'ladi, qiblaga yuzlansa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qabrlariga teskari bo'ladi. O'rtada qoladi shunda. Qay birini qilay? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qarab duo qilaymi yo qiblaga qarab duo qilaymi deganda ko'ring qurigur, axir u zot alayhisolatu vasallam sening va otangning, ya'ni otang Odam alayhisolamning vasilasi ko'di. Bir hadisda keladi. Odam alayhissalotu vassalom yerga tushirilganlardan keyin bir muncha vaqt o'tib tavba qilganlarida "Seni bandang Muhammadning nomi bilan senga vasila qilaman" deb tavba qilgan ekanlar. Alloh keyin tavbalarini qabul qilgan ekan. Shunda Muhammadning kimligini qayerdan bilding deb Alloh so'raganda Odam alayhissalom aytgan ekanlar. Arshingda la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb yozilganligini ko'rdim dedilar. Arshda aynan mana shu iymon kalimasi, kalima-i toyiba yozilgan ekan. Ko'rgan zahotlari o'qib bildimki, Muhammad senga eng suyilgan, eng aziz ko'rilgan bandang ekan. O'shaning uchun o'zingning isming bilan uni yoniga qo'yding deb aytgan ekanlar. O'qishni bilishdan birga farosat ham yetarli darajada bo'lgan. Buning uchun nimaligini tushunish, Odam alayhissalom nimani tushunganlarini tushunish uchun yo yozinglar yoki yozilingan kalima-i toyibaga e'tibor bilan nazar solinglar. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'ladi. Endi mana shu yerda Alloh va Muhammadni o'zini qoldirib, undan oldingi va keyingilarini o'chiraylik. Alloh Muhammad qoladi. Alloh o'zini ismiga teng qilib payg'ambar alayhissalomning ismini yozgan. Demak, mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Allohning nazdida naqadar bir buyuk zot ekanliklarini bizga ko'rsatadigan, bildiradigan ma'lumotlardan biri hisoblanadi. Bu borada ma'lumotlar ko'p. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ayniqsa qiyomat kunida haqiqiy darajalari, maqomlari hamma uchun ayon bo'ladi. Men eng birinchi tirilguvchiman dedilar. Yerni yorib chiquvchi menman dedilar. Lekin bu bilan faxrlanmayman dedilar. Jannatning eshigini eng birinchi borib qoquvchi menman dedilar. Hamd bayrog'i mening qo'limda bo'ladi dedilar. Odamdan tortib barcha payg'ambarlar mening bayrog'im ostida turadi dedilar. Qiyomat kunida.
eng birinchi shafaat qiluvchi va shafaatiga izn beriluvchi menman dedilar. Shuning uchun biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga muhabbat qilish uchun avvalo u kishining siyratlarini o'rganishimiz kerak. Keyingisi namozni barpo qilish. Namozni barpo qilish borasida kechagi suhbatimizda ham biroz to'xtaldik, bugun boshqacha taraflari bilan to'xtalamiz. Hadis shariflarida namozni darajasi yuksakligi juda ko'plab hadislarda aytilgan. Masalan, As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin va man tarakaha faqad hadamaddin. Namoz dinning ustunidir. Kim uni qoim qilsa, va tahqiq dinni qoim qilibdi. Kim uni tark qilsa, va tahqiq dinni buzibdi deganlar. Demak, biz namozni doim qoim qilishlikka urinishimiz kerak bo'lar ekan bundan. Oyati karimada Alloh nima deydi? Fawailul lil musallin deydi. Namozxonlarga vayl bo'lsin deydi. Xor bo'lsin, holiga voy bo'lsin degan mazmunda. Ba'zi shorihlar aytishadiki, mufassirlar vayl degan do'zaxda bir vodiy bor. Butun do'zax ahlidan chiqqan qon, yiring, sassiq, badbo'y hamma narsa o'sha vodiyda to'planadi. O'sha davomida zikri kelayotgan shu sifatga ega bo'lgan namozxonlar o'sha vodiyga tushib azoblanishadi, deyishadi. Ular kimlar deilsa, alladinahum an salatihim sahun deydi Alloh. Ular namozlaridan sahv qiluvchilar, xato qiluvchilar deydi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu shu tafsir, shu oyatni tafsirida ajoyib fikrni beradilar. Yaxshiyamki Alloh taolo an salatihim dedi, fi salatihim demadi. Agar fi salatihim deganida barcha mu'min bundan qochib qutula olmas edi, najot topa olmas edi dedilar. Nima degani bu deilsa, fi bilan anni nima farqi bor? Desa yer bilan osmonchalik katta farqi bor. Agar fi'ni qo'llagan bo'lganida edi, allazina hum fi salatihim sahun deganida edi agar. Namozini qayerida bo'lsa ham, bir marta yoki yarim marta bo'lsa ham sahv qilsa bo'ldi. O'sha banda shunga daxil bo'ladi. O'sha vaylga tushadi degan ma'noni anglatar ekan. Ammo Allohga cheksiz hamd va sanolar bo'lsinki, fi'ni qo'llamadi. Holbuki qo'llash uni qo'lida. Istasa qo'llayveradi. Ammo anni qo'lladi. An desa nima degani desa, namozlaridan sahv qiladilar degani mashoyixlarimiz bizga ta'lim berib aytishadiki, Allohu akbar deb quloq qoqib namozga kiradi, assalomu alaykum va rahmatulloh deb namozdan chiqadi. Mana shuni orasida biror marta Allohni eslamaydi, deyishadi. Namoz o'qiydi. Arkonlarini joyiga qo'yadi. Ruku, sajda, qiyom, qiroat hammasini qiladi, ammo Allohni eslamaydi. Nima uchun namoz o'qiyotganini o'zi anglamaydi. Holbuki laysa lil musolli min salatihi illa ma aqalaha aw kama qala alayhi salatu wassalam. Namozxonga namozidan faqat uni idrok eta olgani, aql yurita olganigina unga tegishli, qolgani uniki emas dedilar. Namozda nimani idrok qila olamiz, nimani tushuna olamiz namoz o'qiyotgan paytimizda? Mana shu o'qiyotgan namozimizdan. O'sha bizniki. Ya'niki qiyomatda bizning ajrimiz o'sha bo'yicha beriladi. Qolgan anglamagan, tushunmagan, bilmagan joyimiz chiqib ketadi. Boshqa hadisda payg'ambar alayhisolam namozxonlarning farqini aytadilar. Bir namozxon bor. Namozini 10 dan biri bilan qaytadi. Boshqasi 9 dan biri bilan, boshqasi 8 dan biri bilan, boshqasi 7 dan biri, 6 dan biri, 5 dan biri, 3 dan biri, 4 dan biri yarimi bilan namoz bilan qaytadiganlar bor dedilar. Demak, biz nima o'qiyotganligimizga e'tibor berishimiz kerak namozda. Ajrimiz, savobimizni ziyoda qilish uchun, ko'paytirish uchun namozni ahamiyatini tushunishligimiz kerak. Namozni nima ekanligini bilishimiz kerak. Arabchasiga namozni as-solatu deyiladi. Nima uchun aynan mana shu lafz olindi? Aynan mana shu sot, lom harflari olindi deilsa, ba'zi mashoyixlarimiz shuning uchun namozni ahamiyati juda ham katta. Buni ahamiyatini hattoki fuqaholarimiz fiqhiy kitoblarda bayon qilishgan. Uni endi hamma yog'ini biz aytmaymiz, faqat bir tarafini aytamiz. Aytaylik, kishi vafot etar chog'ida
namoz o'qiyolmaydigan darajada bemorlikka chalinib, bir necha kun yoki bir necha soat yotib vafot etdi. Masalan, komaga tushib qoldi, behush bo'lib qoldi. Yo shu o'zi harakat qila olmaydigan darajada bemor bo'ldida eng kamida bitta namozni o'tkazib yubordi, o'qimadi. Agar bir kun yotgan bo'lsa, demak 5 vaqtli namoz ketdi degani. Va shu bilan vafot etdi. Nima bo'ladi desa, fuqaholarimiz shar'iy masalalarda aytadiki, uning zimmasida o'sha namoz qoldi deyshat. Avu o'qiy olmasdi-ku, uni imkoni yo'q edi-ku deilsa, uni ahamiyati yo'q. Bu yerda uni gunohkor bo'ladimi, bo'lmaydimi, u haqda gapirilmayapti. Ehtimol qiyomatda undan so'ralmas. Lekin zimmasida turibdi shu narsa. Chunki u hali joni chiqmagan payt edi, o'sha namoz vaqti kirgan paytda hali joni chiqmadi. Qarz bilan ketdi deyiladi. Shunga fuqaholar eski davrlarda davra masalasini fatvo berishgan. Bu biz Toshkentda yo'q, Toshkentdan tashqariga chiqilsa bor bu narsa. Shu otam yoki onam yoki palonchim, pistonchim shuncha namoz bilan qazo qilib ketishdi. Jonlari chiqishdan oldin yotib qoldilar, tura olmadilar, o'qiy olmadilar. Bir vaqt namoz, uch vaqt namoz, besh vaqt namoz yoki besh kunlik namoz nima qilamiz deb muftiylardan o'sha paytda borib so'ralganda ular ham shu masalani aytishgan. Bir vaqt namoz uchun 2 kilo bug'doyni sadaqa qilinsin deyishgan. Boshqacha qilib aytganda bir kunlik kambag'alni ertalabki va kechqurungi iftorga va saharlikka bo'ladigan taomini sadaqa qilsin deyishgan. Mana shunda bir vaqt namozni haqqini o'tab qo'ygan bo'ladi. Otasining nomidan yoki o'sha kim bo'lsa, o'shaning nomidan sadaqa qilsa, o'shandan keyin haqqini ado qilgan hisoblanadi degan fatvolarni berishgan. Ya'ni mana shu darajada bo'lsa ham namoz undan soqit bo'lmasligini to joni halqumiga kelib chiqmaguncha namoz undan so'ralajak narsa ekanligini mu'min kishi tushunish kerak. Hasan al-Basri rahimahulloh namozni mu'minning hayotidagi eng bebaho qimmat narsasi deganlar. Kim agar shuni zoyi qilsa, unda qimmatbaho, ya'ni Alloh uchun aziz bo'ladigan birorta bir qimmatbaho narsasi qolmabdi deganlar. Nimasiga endi uni izzat ikrom ko'rsatish kerak unga? Qiyomatda Allohning huzuriga o'sha banda benamoz banda borsa, Alloh uni nimasiga izzat ikrom qilib ko'rsatish kerak? Holbuki hayotidagi eng aziz, eng mukarram narsasini u zoyi qilgan. Ana shuning uchun dinda ikkinchi va eng muhim o'rinda din namozni barpo qilish masalasi turadi. Undan keyin zakot berish. Zakot berish bu insonlardagi tabiatida qo'shib yaratilgan baxillik sifatini muolaja qilish holati. Har bir insonda baxillik sifati bor. U yaralgan paytda unga qo'shib mana shu yomon sifatlar ham qo'shib yaratilgan. Biz ana o'sha yomon illatlar sifatlardan xalos bo'lishlikka, qutulishlikka ma'murmiz, buyurilganmiz. Shulardan bittasi mana shu baxillik. Zakot insondan mana shu baxillikni ketkazuvchi bir omil hisoblanadi. Shuning uchun inson bunga ko'p harakat qilishi, tirishishi lozim hisoblanadi. Bu haqda ham gaplar ko'p, gapirsak hozir gaplarimiz yana cho'zilib ketadi. Undan keyin Ramazon ro'zasi. Bu yerda matnda e'tibor bersanglar, birinchi baytni haj qilish, keyin Ramazon ro'zasi zikr qilingan, ya'ni tartibda biroz teskarilik. Buni sababi ulamolar aytishadi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu ma shu hadisni raviysi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunday eshitganligini rivoyat qilgan, lekin boshqa rivoyatlarda buni aksi ham keladi. Shunga ulamolar aytishadi, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu ma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan birida undoq, birida bundoq eshitgan. Shuning uchun bir rivoyatda haj baytni haj qilish Ramazondan oldin zikr qilingan. Boshqa rivoyatda esa aksi Ramazon hajdan oldin zikr qilingan va tartibda ham o'zi shunday deyilsa, bu o'sha baytni haj qilish eng oxirida. Undan oldin Ramazon ro'zasi o'zi tartib bo'yicha ham shu Ramazon oldin keladi. Undan 2 oy o'tib, keyin haj oyi Ashurul Haj Ramazondan keyin boshlanadi. Shavvol oyidan Shavvol Zulqa'dadan keyin Zulhijja haj qiladigan oy kirib keladi. Demak, Ramazon esa insonlarga sabr, qanoatni o'rgatuvchi, o'ziga o'xshab
aç kaledigallarını isar kılıp üstün kuruşu şu haletlerini mumun bendelerde saykallaşıgı kerek bugün ay. Şunun için bana şu narsalarga mumun bende bu ayda itibar verişi kerek. Hac ise barçasını mükemmel kılıcı. Mumunlarını her tamamlama hem bedeni hem mali ibadetlerini ortada cemlegen en yukarı çokka hesaplanadı. Bu hafta hem inşallah keyingi bir suhbatlarımızı joyi kelganda ko'proq to'xtalib o'tamiz inshaalloh. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.